O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi rasmiy veb saytidagi qidiruvdagi shaxslar ro'yxatidan taniqli ulamo Obidxon Qori Nazarov haqidagi ma'lumotlar olib qo'yilgan. Ma'lumotlarning qachon olingani ma'lum emas. BBC hozircha bu haqda Ichki ishlar vazirligidan rasmiy sharh ololgani yo'q. Yaqinlarga ko'ra, Toshkentdagi To'xtaboy masjidining sobiq imomi haqida Ichki ishlar vazirligi saytidagi ma'lumotlar o'tgan yil oxirida yangilangan, jumladan uning eski surati o'rniga Shvetsiyada olingan surati joylashtirilgandi. Ayni paytda Obidxon Qorining 2004-yil yozda bedarak ketgan va o'g'irlab ketilgani da'vo qilinadigan o'g'li Husniddin Nazarov hanuz Ichki ishlar vazirligining bedarak yo'qolganlar ro'yxatida. BBCga ma'lum bo'lishicha, O'zbekiston hukumati Obidxon Qorini vataniga qaytarish harakatida bo'lishi mumkin. Sobiq advokati Irina Mikulinaning aytishicha, O'zbekiston Adliya vazirligidagi manba Obidxon Qori Nazarovdan barcha ayblovlarning olib tashlanganini aytgan, ammo buni tasdiqlovchi bironta hujjat keltirmagan. Она меня увидела и сказала, говорит, вы знаете, вашего клиента, с вашего клиента сняты все обвинения. Adliya vazirligidagi tanishim, bilasizmi, sizning mijozingizdan barcha ayblovlar olib tashlandi deb aytdi. Men esa qaysi mijozim deb so'ragandim, Nazarov deb javob berdi. Biror hujjat bormi degandim, hujjat yo'q dedi. Aytishicha, prezident qaysi majlisda Obidxon Qorini vatanga qaytarish haqida gapirganmish. Ammo Obidxon Nazarov prezidentning yozma ruxsatisiz vatanga qayta olmaydi. Chunki u agar hozir qaytsa, biz sizga qidiruv e'lon qilgandik, mana endi hibsga olamiz deyishlari mumkin. Bizda hamma narsani prezident hal qiladi. Sud ham, prokuratura ham prezidentga bo'ysunadi. To'g'ri, hozir dindorlarga nisbatan siyosatning yumshaganini ko'ryapmiz. Ammo butun bu kechirishlar va qora ro'yxatdan chiqarishlarning qonuniy asosi yo'q. Bularning hammasi og'izda bo'lyapti. Men Obidxon Qori oilasi va tarafdor ularga yozma ruxsat yoki kafolatsiz vatanga qaytishlarini tavsiya qilmayman. Obidxon Qori Nazarov 1996-yilda diniy idora siyosati bilan kelishmagani vajidan imomlikdan chetlatilgan. 2 yillik ta'qiblardan so'ng hibsga olinish tahdidi ostida O'zbekistonni tark etgan. O'zbekiston hukumati uni diniy ekstremistik tashkilot rahbari sifatida qidiruvga bergan. 2006-yilda Shvetsiyadan siyosiy boshpana olgan Obidxon Qorining yaqinlari vatanga qaytish borasida hokimiyat vakillari tomonidan o'zlariga ishoralar bo'lganini tasdiqlashmoqda. Bizga demak, uydagi O'zbekistondagi yaqinlarimizni oldilariga, xususan shu odamlarning otalari, Sobitxon opa dadamizni oldilariga bir marta emas, bir necha marta hukumat mahalliy hokimiyat vakillari kelishgan, diniy idoradan bir vakil, xavfsizlik idoralaridan bir vakil, ichki ishlar bo'limidan bir vakil kelib, sizning farzandlaringiz xususan Obidxon Qori vatanga qaytishlari mumkin, ularni biz qora ro'yxatdan o'chirdik, o'tmishdagi ishlar unutildi, endi bundan buyog'i Xudo xohlasa yaxshi bo'ladi, iltimos ularga ayting, qaytib ketsinlar degan shakldagi iboralar bilan shu so'zlarni aytib ketishgan. Endi qora ro'yxatdan o'chirdik der ekan, qidiruv ham bekor qilinadi yoki qilindi degan gap aytilganmi? Shu o'rinda biz ularga shunday javob qilgan bo'ldik, ya'ni qora ro'yxatdan o'chirildi degan so'zni o'zi kifoya qilmaydi, balki bu yerda bir qancha savollar bor, ana shu savollarni ham javobi bo'lishi kerak. Shulardan biri demak, mana asossiz xalqaro qidiruvga berilgan, mahalliy qidiruvda, xalqaro qidiruvda e'lon qilingan mana shu qidiruvdagi narsalarni ham albatta bekor qilinishi kerak va bu narsani ommaga, jamoatga, ya'ni jamoatchilikka ma'lum qilinishi kerak. Ana shunda biz ishonch hosil qilishimiz mumkin degan shaklda javob qilishgan ular. Va bundan tashqari yana bir qancha boshqa holatlarni ham yoritilish kerak, javobini to'qilish kerak deb aytilgan. Masalan, mani to'ng'ich akamni, ya'ni dadamlarni to'ng'ich farzandlari Husniddin Nazarovni ham holatlarini ma'lum qilinish kerak. U kishi o'g'irlangan, g'oyib bo'lgan va bu narsani ortida shu hukumatni qo'li bor deb bilamiz. Mana shu narsalarni ham albatta izohini berilishi kerak. Mana shunda inshaalloh haqiqatdan o'sha yaxshilik tomonga qadam bosilayotganligini ishorasi bo'ladi va bizda ham ishonch hosil bo'la boshlaydi degan shaklda javob qilingan bo'lgan. Bu savollarga javob berilganmi rasmiylar tomonidan hozirgacha?
Hozirgacha bizga hech qanday bir rasmiy javob berilmadi. Ya'ni ana shu javoblarning hammasi faqat og'zaki bo'lib kelyapti. Biz ularga iltimos qildik, tushuntirdik. Agar haqiqatda sizlarning maqsadingiz, niyatingiz yaxshi bo'lsa, albatta biz yaxshi deb umid qilamiz. Bizning umidimiz ancha baland, katta. Shuning uchun biz har bir aytilayotgan so'zni qog'ozda imzo bilan, o'sha davlat pechati bilan, imzosi bilan taqdim qilishingizni iltimos qilamiz, kutib qolamiz deb aytdik. Ammo hech qanday bunday rasmiy tasdiqnoma haligacha qo'limizga kelgani yo'q. Endi mana dadangiz Obidxon Qoriga aloqadorlikda ayblanib, yuzlab odamlar mahkum qilingan 1997-98 yillarda boshlangan mahkama jarayonlarida. Bu odamlardan birontasining, ayniqsa so'nggi paytlarda qamoqdan ozod qilingani yoki ularga nisbatan e'lon qilingan qidiruvlarning bekor qilingani haqida biron narsa ma'lummi? Bizga oxirgi paytlar, shu so'nggi yarim yil, bir yil ichida juda ham ko'p xilma-xil ma'lumotlar kelyapti. Ularni ba'zi birlarini tasdiqlashning imkoni bor, ba'zi birlarini, qolganlarini esa mutlaqo imkonsiz bo'lib qolyapti. Masalan, xuddi siz aytgandek, yuzlab, balki undan ham ko'plab insonlar nohaq qamalgan, shu dadamlarga, Obidxon Qori Nazarovga bog'liqlik, aloqadorlikda ayblanib qamalgan odamlarni ba'zi birlari hibsdan ozod qilinganligi, qamoqdan chiqarilganligi haqida ma'lumotlar kelyapti. Alhamdulillah, buni eshitib juda ham xursand bo'lyapmiz. Allohga hamdlar aytyapmiz va bundan dadamlar ham nihoyatda xursand bo'lib o'tirdilar, Allohga hamdlar aytib. Shu bilan birgalikda yana juda ham ko'p yaxshi, yaqin insonlar, birodarlar, musulmonlar haligacha qamoqda qolishyapti. Ularning taqdiri bizga haligacha noma'lum bo'lib qolyapti. Shular qatorida mana boya aytganimdek, g'oyib bo'lgan insonlar, o'g'irlangan insonlar ham juda ham ko'p. Undan ziyod shunday dadamlarga yaqin bo'lgan, aloqador bo'lgan va ilmli bo'lgan juda ham yaxshi insonlar bor. Ular haligacha ularning taqdiri noma'lum. Yana ulardan tashqari, misol uchun mana Ruhiddin Faxriddinov degan Toshkentdagi shu mashhur imomlardan biri, bu birodar ham, bu olim ustoz ham dadamlarga aloqadorlikda ayblanib qamalgan. Shular qatorida yana bir qancha insonlar haligacha taqdiri noma'lum, ular qamoqda, hibsda qolishyapti. Endi mana dadangizning ortlaridan Yevropada, xususan Shvetsiyada boshpana topgan o'nlab o'zbek oilalari bor. Endi vatanga qaytish der ekan, qancha odam, qancha O'zbekiston fuqarosi haqida so'z borayapti? Bu yerda aniq bir sonni aytish juda ham qiyin, sababi buning soni nihoyatda ko'p. Ehtimol biz hozir taxmin qilayotganimiz, agar haqiqat bo'lsa, mana shu xabarlar, ya'ni xushxabar o'z tasdig'ini topguday bo'lsa, ya'ni dadamlarni vatanga qaytarish harakati bo'lsa, O'zbekiston hukumatini niyati bo'lsa, buning ortidan yuzlab emas, minglab insonlar qaytishi mumkin. Shu Shvetsiyaning o'zida mingga yaqin inson, taxminim bo'yicha faqat Shvetsiyaning o'zidan mana shu xabarni ortidan qaytishga tayyor bo'lishi mumkin bo'lgan odamlar bor. Ularni hammasi bizga to'g'ridan to'g'ri bog'liq odamlar emas, lekin ular mana shu xushxabarni ortidan ishonch hosil qilib, o'zini yurtiga, o'zini ona yurtiga, vataniga qaytishga qaror qilishi mumkin bo'lgan insonlar. Va bunday insonlar, o'ylaymizki, dunyoni boshqa ko'pgina mamlakatlarida bundanda ko'p, bundan ham soni ziyoda bo'lishi mumkin. Yana bu yerda o'sha qidiruv masalasi haqida ham juda ko'p muammolar bor. Bir qancha odamlarni qidiruvdan olinganligi haqida mish-mishlar kelyapti yoki yarim tasdiqlangan, yarim tasdiqlanmagan xabarlar kelyapti. Ba'zi birlari tavakkal qilib vataniga qaytishga ham qaror qilayotgan insonlar bor. Ularni ham ikki turga bo'lishi mumkin. Ba'zi birlarini ishi hal bo'lyapti, ba'zi birlariniki hal bo'lmasdan og'ir, qiyin ahvolga tushib qolayotganlar ham bor. Mana shunday mavhumlik juda ham ko'p va og'ir holatlar yuzaga kelyapti. Endi dadangizning hozirgi holatlari qanaqa, ahvol ruhiylari qanaqa, xususan masalan O'zbekistondagi oxirgi o'zgarishlardan xabarlari bormi Obidxon Qori akam? Vatanda bo'layotgan o'zgarishlar, vaziyatdan, holatdan
Bahona Qudrat bahabar bo'lib kelyaptilar, ularni xabarlar qilinyapti va ular juda ham umidvor holatda, xursand holatda qabul qilyaptilar juda ko'p o'zgarishlarni. O'zlari bu borada biron bir bayonot bilan chiqish niyatlari bormi, Davudxon? Niyatlari bor, inshaalloh. O'zbekistonda siyosiy va diniy muxoliflarga nisbatan siyosatning yumshashi siyosiy ta'qiblardan qochgan xorijdagi minglab o'zbek muhojirlari orasida vatanga qaytish umidlarini paydo qilgan. Ammo hozirga qadar vataniga qaytgan bir necha kishining hibsga olingani haqidagi xabarlar xavotirlarga sabab bo'lmoqda. Ulardan eng so'nggisi AQSh fuqarosi Zokir Aliyev vatanida terrorizm ayblariga yuz tutgan. Sobiq advokat Mikulinaning ishonishicha O'zbekiston hukumati ko'zi ko'ringan siyosiy va diniy muhojirlarning vatanga qaytishi borasida hanuz bir qarorga kelgani yo'q. Власть по отношению к серьёзным критикам пока не Hokimiyat o'zining jiddiy tanqidchilariga nisbatan hali bir qarorga kelgani yo'q. Masalan, Muhammad Solih vatanga qaytmoqchi bo'lgan haqida eshitdim. Xalqaro qonunlar bo'yicha ular vatanga qaytishlari mumkin, ammo Muhammad Solih yoki Obidxon Qoranazarov darajasidagi shaxslar shunchaki og'zaki gapga ishonib O'zbekistonga qayta olmaydilar. Buning uchun shaxsan prezidentning kafolati va reabilitatsiya kerak bo'ladi. Hozir prezident ularga qarshi ishlarning boshida turgan Milliy xavfsizlik xizmatini obdan taftish qilyapti. Uning nomini ham o'zgartirdi. Hali Masalan, Inoyatov prezidentning maslahatchisi lavozimida o'tiribdi. Ammo o'ylashimcha, unga ham navbat keladi va vatanga qaytish uchun sharoit yetiladi. Men bunga ishonaman. Obidxon Qoranazarov muqaddam Interpolning ham qidiruv ro'yxatida bo'lgan, ammo 2012-yil fevralda Shvetsiyaning Stromsund shahrida yuz bergan qotillik urinishi arafasida bu ro'yxatdan chiqarilgandi. Yaqinlari suiqasd ortida o'zbek maxsus xizmatlari turganini iddao qilishadi. Suiqasddan omon qolgan Obidxon Qori uzoq vaqt komada va shifokorlar nazoratida bo'lgan. Shvetsiya apellyatsiya mahkamasi suiqasdda ayblangan Yuriy Zhukovskiyni 2016-yilda umrbod qamoq jazosiga mahkum etgan. Shved rasmiylari qotillik buyurtmachisining ismini ochiqlashmagan. Ularga ko'ra, Interpolning O'zbekistondagi idorasi suiqasd buyurtmachisining 2017-yil martida vafot etganini ma'lum qilgan.